tadbirkor bo'lish kerak. Davlat rivojlanishi uchun ham degan fikrni aytishyapti-da, o'shaning uchun aynan tadbirkorlar bilan bog'liq o'sha soliq tizimlari haqida birinchi gapirsak. Hududiy iqtisodiy xavfsizlikka qanday ta'siri bor? Birinchi savolim. İkinci sualım, yani yakında Uzbekistan Respublikası erken fırsat zonalarını rivojlantirishni 2020-2025 yıllarda rivojlantirish konsepsiyasini olgandim. Bitta sağlık boyunca muammo mavjud, çünkü az yine bir düşünce verin. Aynen oddiy holat. Hamma oilasida ishlatadigan internet orqali savdo qiladigan saytga kirib, taklif berib qo'yganmiz. Aksariyat ishlab chiqarish savdo korxonalarida hammasida summa kamaygan. O'tgan yildan joriy etildi 489 so'mlik qarorimizda o'sha hisobga olingan summasini qaytarib berish. Kamerasi olib tekshiruvimiz oldin bu narsa bo'lmagan. Maqsadan kamera sotishni to'xtatish jazolash emas. Korxona tomonidan xato kamchilik yo'q bo'lgan holatda aniqlab, jinoiy ish ochish holati yo'q.